Упрямо. Если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто для меня. Я каждый раз. Senga bitta maslahat: Real bilan o'ynashma, futboldagi eng kuchli klub bilan o'ynashma. Counter o'yna, KS o'yna, FIFA o'yna, PES o'yna, Mbappe, Rodrigo, Vini bilan o'ynashma. Mayli City, Barsa bo'l, ochkolarda birda bo'l, kambeklarni qiroli Real bilan o'ynashma. Real fanati mard bo'lar, Barsada faqat var bo'lar, saqich chaynar anchini qoshi bilan o'ynashma. O'ynashma, o'ynashma. G'aladonlar, simbalar, Real bilan o'ynashma. O'ynashma, o'ynashma. Kommentlarda karillab Real bilan o'ynashma. Ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. Если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто для меня. Я каждый раз. Senga bitta maslahat: Real bilan o'ynashma, futboldagi eng kuchli klub bilan o'ynashma. Counter o'yna, KS o'yna, FIFA o'yna, PES o'yna, Mbappe, Rodrigo, Vini bilan o'ynashma. Mayli City, Barsa bo'l, ochkolarda birda bo'l, kambeklarni qiroli Real bilan o'ynashma. Real fanati mard bo'lar, Barsada faqat var bo'lar, saqich chaynar anchini qoshi bilan o'ynashma. O'ynashma, o'ynashma. G'aladonlar, simbalar, Real bilan o'ynashma. O'ynashma, o'ynashma. Kommentlarda karillab Real bilan o'ynashma.